Gaz havo aralashmasining chaqnashi, yong'in hamda is gazidan zaharlanishning oldini olish maqsadida Farg'ona viloyati Uchko'prik tumani Katta Qorako'l mahalla fuqarolar yig'inida yashovchi 280 ta aholi yashash xonadonlari o'rganildi. O'rganishlar davomida 9 ta kamchiliklar aniqlanib, barchasi joyida bartaraf etildi. Tuman sanitariya va epidemiologik osoyishtalik va jamoat salomatligi boshqarmasi bilan hamkorlikda xonadonlarda 15 ta iste'molga yaroqsiz konserva mahsulotlari aniqlanib, to'kib tashlash yo'li bilan yo'q qilindi. Tadbir davomida Uchko'prik tumani 19 sonli maktab o'qituvchisi va o'quvchilari bilan favqulodda vaziyatlarni oldini olish, yong'in xavfsizligi qoidalari va huquqbuzarlik profilaktikasi bo'yicha yig'ilish o'tkazildi. Shuningdek, Uchko'prik tumani 23 sonli maktabgacha ta'lim tashkiloti tarbiyachilari bilan favqulodda vaziyatlarni oldini olish, yong'in xavfsizligi qoidalari bo'yicha profilaktik suhbat olib borildi. Qurilishda yong'in xavfsizligini ta'minlash borasida Uchko'prik tumani Bog'i Bo'ston mahalla fuqarolar yig'ini Mulla Zoir mavzesida yangi qurilayotgan 11 ta ko'p qavatli uylar quruvchilari bilan tushuntirish ishlari olib borildi. Yong'inga qarshi suv ta'minotini o'rganishga doir Bog'i Bo'ston mahalla fuqarolar yig'ini Qo'qon erkin iqtisodiy zonasida joylashgan yer osti yong'in o'chirish gidrantlari tekshirishdan o'tkazildi.